Assalomu alaykum. Alo, Kumushxon opajonimiz bilan bog'landikmi? Albatta. Yaxshimisiz, opajon? Sog'misiz, salomatmisiz? Rahmat, rahmat. Yaxshisiz. Ahvollaringiz, kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yaxshi, yaxshi. Opajonim, uzr so'raymiz. Ayni damda biz sizni ertalabdan bezovta qilib, "Yaqinlarimga tabrik" loyihasi Telegram kanalidan murojaat qilmoqdamiz. Ushbu loyiha boshlovchisi Barnoxon bo'laman. Ha, yaxshi. Yaxshimisiz, to'g'risiz? Rahmat, opajonim. Eshitishimiz bo'yicha bugun sizning shukrona kuningiz, tavallud ayyomingiz ekan. To'g'ri topdikmi? Ha. Tabriklaymiz, opajon. Rahmat, rahmat. Allohim nasib qilgan yana bir umr bahoringiz muborak bo'lsin. Rahmat. Sizni bugungi shukrona kuningiz, tavallud ayyomingiz bilan chin qalbimizdan samimiy muborakbod etamiz. Umr gulshaningizning fasli 44 bahori muborak bo'lsin. Bunday Rahmat. go'zal, chiroyli, navqiron va ulug' yoshlarni ko'pini ko'ring. 100 yoshlar ila yuzlashib, oila a'zolaringiz, yaqinlaringiz va siz uchun qadrli bo'lgan barcha qadrdonlaringizning baxtiga sog'-omon bo'ling. Rahmat, rahmat. Opajonim, ayni damda bizning loyihamizga sizning yaqin insonlaringiz orasidan dil izhorlar, siz uchun atalgan tug'ilgan kun tabriklari kelib tushgan. Nima deb o'ylaysiz, o'sha sirli, g'oyibona insoningiz kim bo'lishi mumkin? Kim bo'lishi mumkin? Endi bilmadim, taxmin qilaman. Qarindoshlarim, hammasi yaqinlarim u ham. Balkim bo'lajak kelinimdir. Yoshlar shundaylar xohlaydi. Yani ham bilmadim. Albatta, siz uchun bugun tabrik yo'llagan insonlaringiz, yaqinlaringiz juda ham ko'p. Yana bir taxmin qilib ko'ring, opajon, taxminingiz kimdan? Taxminim topolmadim. Ne? Ana, ana Opajonim. Kelinlarim yo kelinlarim aka. Siz uchun tabrik yo'llagan insoningiz, jigaringiz, safarda yurgan ukajoningiz Husniddin akamiz va onajoningiz, mehribon volidangiz Zaynab opamiz bo'ladilar. Ha, rahmat, rahmat. Joni sog' bo'lsin. Opajon, ayni damda sizga tabrik yo'llagan, salomlarini aytgan yaqinlaringiz, qarindoshlaringiz juda ham ko'p. Shular orasidan opajoningiz Nargizaxon, Mukarramxon opalarimiz, ukajoningiz Sirojiddin akamiz, kelinlaringiz Dildoraxon, Adolatxon opalarimiz, jiyanlaringiz Asliddin, Laziza, Gulsanam, Fayoziddin, Dinora, Charos, Hasan, Husan va barcha jigarlaringiz, jiyanlaringiz siz uchun o'z tabriklarini yo'llab o'tganlar. Ha, rahmat, hammasi sog' bo'lsin. Joni baxtimga shular bormi? Opajonim, ijozatingiz bilan albatta siz uchun atalgan ushbu tabriknomani o'qib eshittirsam. Mayli, mayli. Assalomu alaykum, mening aziz, mehridaryo, nur yuzli opajonim. Sizni bugungi hayotingizdagi eng quvonchli kuningiz, tavallud ayyomingiz bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman. Avvalo Allohimdan sizga uzun va sermazmun umr tilayman. Aziz boshingiz omon, tani joningiz sog' salomat bo'lsin. Oila a'zolaringiz, yaqinlaringiz va biz jigarlaringiz baxtiga doimo bor bo'ling. Opajonim, siz mening hayotimdagi eng muhim insonlardan birisiz. Men o'zimni juda ham baxtli uka hisoblayman. Mehr muhabbatga to'la o'tgan bolalik chog'larimiz, beg'ubor damlarimiz, siz bilan o'tgan har bir lahza men uchun bebaho bolalik xotiralaridir. Opajonim, pochcham bilan qo'sha qarib, farzandlaringiz baxtini, kamolini, huzurini ko'rib, hurmat, izzatda, ardoqda yuring. Opajonim, pochcham bilan haj va umra ziyoratlariga borishlik, hoji ota, hoji ona bo'lishdek ulug' maqomlarni tilab qolaman. Doimo yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Hech qachon g'am ko'rmang. Sizga shunday baxt tilaymanki, u hech qachon tugamasin. Sizga shunday quvonch tilaymanki, u sizni aslo tark etmasin. Labingizdan kulgu, yuzingizdan tabassum, qalbingizdan xotirjamlik arimasin. Sizni juda ham yaxshi ko'raman, opajonim. Doimo Allohimning panohida bo'ling. Tirgakdirsiz yurgan yo'limda, har bir ishda o'rnaksiz opa, yaxshi kunda, yomon kunimda menga juda keraksiz opa. O'zingizni qiling ehtiyot, mening uchun bo'laksiz opa, qaddingizni egmasin hayot, menga juda keraksiz opa. Siz oq ko'ngil farishta misol, ushalguvchi tilaksiz opa, bir donasiz sizga yo'q timsol, menga juda keraksiz opa, deya ukajoningiz Husniddin akamiz o'zining dil izhorlarini yakunlaganlar. Ha, rahmat, rahmat, onajonim, jonim mening. Opajonim, ayni damda siz bilan suhbatimiz yozib olinmoqda. Safarda yurgan ukajoningiz siz uchun erta tongdan quvonch ulashishni, tug'ilgan kuningiz bilan o'zining samimiy dil izhorlarini yo'llagan ukajoningizga, onajoningizga, qolaversa barcha yaqinlaringizga dil izhorlaringiz bo'lsa yo'llashingiz mumkin. Ukajonim, baxtim sog' bo'lsin. Men ukamni kutmovdim. O'zimni kutmay, o'zimni nima hayajonlantirganga nima deydi? Xursandchiligimdan ko'zlarimga yosh keldi. Baxtim sog' bo'lsin. Joningiz sog' bo'lsin, opajonim. Xatar, bexatar bo'lsin, ishonaman. Oilasini bag'riga, bizni bag'rimizga ketgan. Albatta, aytganingiz kelsin. Oy, nima deydi? U ham baxt, bolalarning baxtiga sog' bo'lsin. Enajonimning baxtiga sog' bo'lsin. Hozir bugun to'y tashkil. Bu safar qatnashmagan bo'lsa, yanagi safarlar qatnashsin. Boshiga tursin to'y. Nasib bo'lsa aytganingiz kelsin. Boshqa narsa bermaydi. Rahmat, opajonim. Siz ham jigarlaringiz, barcha yaqinlaringiz baxtiga sog'-omon bo'ling, opajon. Rahmat. Ayni damda biz sizni shukrona kuningiz munosabati bilan yana bir bora qalbimiz tubidagi eng samimiy, sarafroz so'zlarimiz ila muborakbod etib qolamiz. Opajonim, bugungi shukrona kuningizni ham chiroyli tarzda a'lo kayfiyatda o'tkazing. Keling bizlar, sizlar ham, sizlarning ham ishlaringizga omad, hammani shunday xursandchilik kunlarga sherik bo'lishga hissalarimizni qo'shib beringizlar. Rahmat, opajonim, juda ham xursand bo'ldim. Sizga ham katta rahmat, opajon. Rahmat sizga. Bugungi kuningizni ham fayzli, barokatli o'tkazing, opajonim. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mayli, rahmat. Opajonim, siz yaqinim, mehribonim opam. Esim tanib birga o'sgan qadrdonim opam. Goh talashib, goh yarashib beg'uborcha. Endi bilsam eng ishongan duogo'yim opam. Opajonim, jonajonim, mehribonim opam. Siz farishta, siz malaksiz, mehribonim opam. Opajonim, jonajonim, mehribonim opam. Siz farishta, siz malaksiz, mehribonim opam. Didor qumsab goh-gohida uchrashganda, jiyanlarim tog'ajon deb quvnashganda, qalbim toshib to'lib ketar sizni ko'rib. Momo havo siymolarin hissin tuyib, qalbim toshib to'lib ketar sizni ko'rib. Momo havo siymolarin hissin tuyib. Opajonim, jonajonim, mehribonim opam. Siz farishta, siz malaksiz, mehribonim opam. Opajonim, jonajonim,